Demek birinci öğrenge interaktif doske, ikinci öğrenge televizyon, üçüncü öğrenge kompüter camlaması, musiqi asbobları, spor anjomları berib boriladi. Yana o'zlarini bitta sürpriz loyihalar bor, uni ham aytishadi. Flot o'sha yengil avtomobilga ega. Qo'qon shahrida eng kitobxon maktab ko'rik tanlovi o'tkaziladi. Jamiyat hayotida ezgu qadriyat va an'analarni chuqur qaror toptirish, yosh avlod ma'naviy intellektual salohiyati, ongu tafakkuri va dunyoqarashini yuksaltirish ona vatan va xalqimizga muhabbat va sadoqat tuyg'usini shakllantirishda muhim ahamiyatga ega kitobxonlik madaniyatini oshirishga qaratilgan ko'rik tanlov 15 apreldan 20 aprelga qadar o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov O'zbekiston noshirlari va kitob savdosi tashkiloti Milliy assotsiatsiyasi ta'lim sohasi mutasaddilari ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda prezident qaroriga asosan o'tkazilayotgan ko'rik tanlovini yuqori saviyada tashkil etish yuzasidan ko'rsatmalar berdi. Loyiha doirasida umumta'lim maktablarida ijodiy uchrashuvlar, sayyor kitob savdo marafonlari, kitob mutolaalari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Eng faol ishtirokchilarni esa qimmatbaho sovg'alar kutmoqda.